Assalomu alaykum. Men Ne'matulloh Zubaydullayev. Hozir sizga IELTSning writing qismi haqida batafsil ma'lumot berib o'taman. Tayyormisiz? Let's get started. Demak, IELTSning writing qismini o'tamiz hozir. Xuddi siz bilganingizdek, writing qismi O'zbekistonning ko'plab IELTS o'rganuvchi yoshlar uchun juda ham muammoli bo'lib kelgan. Hozir IELTSning writing qismida to'liq ma'lumot berib o'taman. Demak, IELTSning writing qismi ikkiga bo'linadi, ya'ni task 1 va task 2. Demak, task 1-ga 6 xil turdagi esseylar kiradi, hamda task 2-ga esa 5 xil turdagi esseylar, ya'ni insholar kiradi. Demak, birma-bir umumiy ma'lumot berib o'taman. Birinchisi, line graph task 1-da, bar chart ko'rinishi line graphniki, bar chartning ko'rinishi pie chart pizza shaklida bo'ladi, table shaklida, process bu yerda jarayonlarni biz ifodalab berishimiz kerak, map va xaritalar davlatlarni yoki qaysidir joylarni bir-biriga taqqoslaymiz. Demak, task 2-ga keladigan bo'lsak, birinchisi advantage and disadvantage essay, ya'ni qaysidir topikni yaxshi va yomon taraflarini yoritib beramiz. Ikkinchisi agree hamda disagree. Demak, sizga idea beriladi, qanaqadir topik mavzu beriladi, siz bunga qo'shilasizmi yoki qo'shilmaysizmi? Keyingisi opinion essay, ya'ni sizning fikringiz so'raladigan essay. Keyingisi esa problem solution, ya'ni muammoni asl sababi va uni yechimi sizdan so'raladi, hamda cause and effect, ya'ni sababi nima va natijasi nimalarga olib keladi degan umumiy hisobda 11 turdagi insholarni siz 1 soat mobaynida yozishingiz kerak. Demak, IELTS imtihonida siz writingning 2 qismiga duch kelasiz, ya'ni task 1 hamda task 2 qismiga. Demak, writing qismiga bizga to'liq 1 soat vaqt beriladi IELTS examinida va biz bu 1 soat vaqtni to'g'ri taqsimlay olishimiz kerak. Ya'ni task 1 uchun o'rtacha 20 daqiqa va task 2 uchun o'rtacha 40 daqiqa umumiy hisobda 1 soat vaqtni sarflashimiz kerak. Lekin men IELTS o'rganuvchilarga maslahat beramanki, task 1 qismini 15 daqiqada yozishlari va task 2 qismini 35 daqiqadan sal ziyodroq vaqtda yozishlarini, sababi o'rtada qoladigan 5 daqiqa yoki 3 daqiqadan ortiqroq vaqtingizni siz yozgan insholaringizni qaytadan o'qishga vaqtingiz bo'ladi. Qaytadan o'qish yoki analiz qilish orqali siz grammatik xato qilganmisiz yoki qayergadir pronunciation, ya'ni shu spelling xato qilgansiz, o'shalarni bemalol tekshirib, to'g'rab olishga vaqtingiz ketadi. Demak, baholash sistemasini aytib o'taman. Task 1-ga ham, task 2-ga ham 9 balli sistemada baholaniladi. Lekin bitta narsa juda muhim. Qanaqa kriteriyada o'zi IELTS writing baholanadi? Demak, bizda 4 kriteriya bor. Birinchisi task response, ikkinchisi cohesion and coherence, uchinchisi lexical resource va oxirgisi grammatical range, ya'ni grammar range. Xo'p, birinchisi task response. Task response bu siz qay darajada berilgan, ya'ni writingga berilgan topikni tushundingiz va unga qay darajada javob bera olasiz. Uni o'zaro bir-biriga bog'liqligi sizda qay darajada yaxshi. O'sha task responsiga siz umumiy balingizni 25% qo'yiladi. Cohesion va coherence. Bu nima? Cohesion coherence siz yozayotgan qismlari, biz ya'ni bu darsdan keyin har bitta esseyga, har bitta turga to'liq ma'lumot berib tushuntirib boraman. Cohesion coherence bu har bitta yozayotgan parts, body parts bo'ladimi, introduction part bo'ladimi, conclusion part bir-biriga qay darajada mos tushishi. Ya'ni siz birinchi aytayotgan gapingiz ikkinchi aytayotgan gapingizga to'g'ri keladimi? Demak, bu bir-biriga mos tushishi, bu ham cohesion coherence ga 25% qo'yiladi. Lexical resources siz qay darajada lug'atdan yaxshi foydalana olyapsiz? Ya'ni bitta so'zni ha deb takrorlamay, har xil so'zlardan, akademik so'zlardan foydalangan holda lexical resourcesni yaxshi boyitib olishingiz kerak. Nafaqat so'z, balkim structure, ya'ni complex structure, academic structurelarni ham zo'r ishlatgan holda bunga ham 25% ball beriladi. Oxirgisi grammar range, ya'ni grammatikaning har xil turlaridan foydalanishingiz kerak. Ya'ni faqat zamon emas, ya'ni zamon, passive voice, ifli gaplar,
conjunctionlar juda ham balizni yuqori qilib beradi. Ya'ni grammatikani har xil qoidalardan foydalangan holda ishlatsangiz, bunga ham 25% baz beriladi. Obshiy hisobda bu 100% li baholash sistemasi. Ko'pchilik o'ylashadi, task 1ga hamda task 2ga bir xil baho beriladi deb o'ylashadi. Yo'q azizlar, adashasiz. Task 2 har doim task 1ga nisbatan qadrliroq. Chunki task 2ga biz 250 ta so'z yozishimiz kerak. Task 1ga esa 150 ta so'z yozishimiz kerak. Ya'ni men minimum so'zlarni aytibman, kamida 250 ta so'z yozasiz task 2ga. Task 1ga esa kamida 150 ta so'z yozasiz. Mani sizlarga beradigan maslahatim 150 tadan 180 tagacha bo'lsin, ya'ni undan oshib ketmasin degan maslahatni bergan bo'lardim. Sababi 180 ta so'zni ichiga siz berilgan grafikni to'liq yoritib bera olsangiz, siz bemalol 7 plus olishingiz mumkin. Task 2 da ham xuddi shunaqa. 250 tadan 280 tagacha bo'lgan so'zlarni yozishingizni maslahat beraman, sababi ko'p o'quvchilar 300 dan ortiq qiladi, men zo'r yozdim deb o'ylashadi, lekin qancha ko'p yozsa, xato bo'lish ehtimoli shuncha oshadi. Shu sababdan men 250 hamda 280 oralig'ida o'quvchilarga yozishga maslahat beraman va shu 250 va 280 ta so'z bilan berilgan topikni tamomila yoritishlari kerakligini ta'kidlab o'taman. Xo'p, demak, task 1 essaysdan nechi ball olsangiz ham o'shani 33% qo'yiladi, taxminan 33%. Task 2 da esa nechi olsangiz ham o'shani 67% qo'yiladi. Xo'p, o'rtasidagi farqni va qaysi birini qadri balandligini tushunib oldingiz degan umiddaman. Demak, aytaylik siz task 2 dan 9 balli kriteriyadan 8 ball oldingiz, task 1 dan 9 balli kriteriyadan 6 ball oldingiz. Demak, 6 ni 33% 1.98, 8 ni 67% esa 5.36. Ikkalasini qo'shib, overall 7.5 chiqarishadi. Demak, baholash kriteriyasi va baholash mezoni xuddi shunday. Umid qilamanki, writingga bergan ma'lumotlarim sizlarga foydali bo'ldi deb o'ylayman. Keyingi darslarda esa writingni har bitta taskini ichidagi essay turlarini bitta-bitta ko'rib chiqib va to'qqizli esseylarni analiz qilib va sizlarga complex structure, academic structure'ni tushuntirib, sizning writingingizni 7 dan oshiramiz. Ko'rganda ko'rishguncha.